Davlat ve jamoat mulkiga ziyon yetkazish qonun bilan taqiqlangan. Lekin shunday bo'lsa-da ayrim shaxslar tomonidan elektr energiyasidan noqonuniy foydalanish holatlari aniqlanmoqda. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning o'tgan 10 oyi davomida birgina Toshkent viloyatida 10 mingdan ortiq fuqarolar elektr tizimiga noqonuniy ulanishgan. Zangiota tumanimizda 44 mingta abonent mavjud bo'lib, 44 mingta abonentimiz hammasi askuyet tizimiga to'liq o'tib bo'lgan. Bizda hozir muammo bo'layotgan narsalar 2700 ta xonadonda bir fazani o'rniga 3 faza kirgizishganda rubilnik qo'yishgan bo'lar. Bu da uchuvchi kecha bo'lgan narsa. Uchuvchiga agar signalda A fazadan emas, B fazadan ketadigan bo'lsa, uchuvchi error chiqib, avtomatikki elektr energiyani to'xtatadi. Mana shu holatlar ko'p bo'lyapti bizda. 2700 ta abonentimiz 3 fazani uyiga kirgizganda bu o'zidan qonuniy. Texnik sharti bo'yicha ularga bitta faza, bitta nol beriladi. Ta'kidlanishicha bitta ko'chada 4 abonent elektr energiyasidan noqonuniy foydalanadigan bo'lsa, nafaqat tizimdagi programma ishdan chiqadi, balki 70 ta xonadon to'ksiz qolishi mumkin. Noqonuniy ulanganlarning hisobiga bizani ham to'klarimizni tarmoqdan uzilib qo'yilyapti. O'shaning uchun iloji boricha qonuniy ulab uchuvchiga to'g'ri ulansa, o'sha raspredelitel qo'ymasdan ulansa, hammada to'k bo'lardi. O'g'ri o'g'ri emas, qo'lga tushgan o'g'ri deganlaridek, o'rganishlarimiz davomida o'zini oqlashga uringan noqonuniy foydalanuvchilarning sirlari fosh bo'lib qoldi. Sevid o'chdi, pul to'plab oldim, to'ladim. Qarzdorlik kecha abitga masraf qo'yganman. Yonmadi, bularga telefon qildim. Bu bo'lgan voqea shu. Buni noqonuniy ekanligini bilmagansiz siz, fazadan fazaga o'tkazishdi. Noqonuniyligi bilan ulangan-ku, namoz dokumentlarini bilmaganman. Fazla fazla okuyup düşünmeyemem bu narsa. Hazır yani düşündüyüz ha bu narsa? Ha düşündüm. Bunday kanun buzuluş halatlarından bağlı işlerini organiş, nefakat Zangiota tumanida, balki viloyatning başka hudutlarda ham olib borilmoqda. Bu kun, Mirkomil Lapasov, Toshkent viloyati.